Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat o'zingizga. Azbek Karimov Gler nomli ixtisoslashtirilgan musiqa san'at yo'nalishida fortepiano chalg'usida o'qiydilar. Bitta qarsakinglar bo'lsin. Buni qayerda o'rgangansiz bu qo'shiq? Hozirgi aytganimiz kechalarni. Sizni eshitib, shuni yo'llaganman. Bu so'zlarni qo'shig'i bilasiz-a? Otajon aka Xudo shukr aytganlar, Ortiq aka Otajonov aytganlar, ustozlarning yo'lini bersin, shu ukamizga ham duoda bo'lasizlar. Endi mashhur qo'shig'ingizni aytib bering, u kimniki edi? Ustozimiz Sunnatulla Do'stov ijodidan. Ha, o'sha qo'shiqni bitta aytib bering, bitta mazaq o'ynashsin. Qani, ketdik. Ko'zi qop-qora rayhon ichga, sen meniksan, endi vsiyotdochka. Ay nananaya, sevgili bo'lib, oy yondirar ekan bu go'zal tuyg'u. Ikki ko'zi qop-qora rayhon ichga, sen meniksan, endi vsiyotdochka. Simpatichnaya krasotka o'zimni, o'nga chapga o'tib o'ynatma ko'zimni. Lejnaya moya королева прекрасная. Samasdan qizartirmay yuzimni. Ay nananaya, sevga люблю, oy yondirar ekan bu go'zal tuyg'u. Ikki ko'zi qop-qora rayhon ichga, sen meniksan, endi vsiyotdochka. Ay nananaya, sevga люблю, oy yondirar ekan bu go'zal tuyg'u. Ikki ko'zi qop-qora rayhon ichga, sen meniksan, endi vsiyotdochka. Qarsakinglar bo'lsin. Barakalloh, barakalloh. Nima gapirasiz, ayting. Rahmat. Mana shu yerda mana shu kunlarga yetkazgan Oyjonim va Iroda opam ustozim o'tiribdilar. Mana shu kunlarni mana shu kunlarni shularga berishimga ruxsat berasizlar. Ruxsat. Onajon, qabul qiling, ustozlar, qabul qiling. Guldiroz qarsaklarni taqdim etamiz azizlar. Madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni Dilmurod Otajonov hamda ustozlarga talpinayotgan Azizbek Karimov balandroq qarsaklar bilan. Qarsakinglar bo'lsin. Ming bor uzr so'rayman.